Kelinda biz jurnalistlarga erkinlik beramiz, cheksiz chegarasiz bemalol o'z faoliyatlarini qilishsin, xohlasin iqtisodiy masalani ko'tarsin, xohlasin siyosiy masalani, xohlasin ijtimoiy, xohlasin diniy masalani bemalol faoliyatini yuritsin. Kelishdikmi? Tasavvur qiling, ertaga ertalab Abdulla Aripov bo'lib uyg'onsangiz, nima ishlarni amalga oshirardingiz? Xalqimizga foydali bo'ladigan manfaatli bo'ladigan nimalar qilardingiz deb so'ragan edim. Ko'pchilik o'z fikrini yozdi. Men o'z tasavvurimni aytadigan bo'lsam, tasavvur qilib ko'rdim. Men ertaga ertalab Abdulla Aripov bo'lib uyg'onadigan bo'lsam, O'zbekistonda jiddiy o'zgarishlar qila olishim uchun imkoniyatim bor ekan, vakolatim bor ekan, sharoitim ham bor ekan. Qanaqasiga deysizmi? 4 ta insonga telefon qilishim O'zbekistonda katta o'zgarish bo'lishiga ta'sir qilar ekan, sababchi bo'lar ekan. Bu 4 kishi kimlar? Birinchisi Qudamga telefon qilaman. Qudam Alisher Xo'jayev, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining raisi. Telefon qilaman. Assalomu alaykum, quda, yaxshimisiz? Salomatmisiz? Siz ham, men ham uzoq yillar davomida shu davlatni xizmatchisi bo'lib keldik. Davlatni o'zini shaxsiy puli yo'q. Qancha puli bor bo'lsa ham, bu aslida xalqning puli. Davlatni egasi bu xalqdir. Davlat xalqning irodasidan kelib chiqqan holatda faoliyat yuritish kerak. Har bir mansabdor shaxs, siz ham, men ham xalq oldida mas'ulmiz va hisob beruvchi shaxslarmiz. Va afsuski bugungi kungacha xalqimiz hukumatdan hisob so'ray olmayapti. Buni sababi O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi hukumatning nazoratida. Shu sababdan ham doimo hukumatning propagandasini amalga oshiradi. Doimo hukumatning advokatligini amalga oshiradi. Xolis jurnalist jamiyat bilan insonlarni, xalqni qiynayotgan har qanday muammoni hukumatning vakili kim bo'lishidan qat'i nazar, ya'ni u muammo kimga borib qaratilishidan qat'i nazar, u muammoni yoritishga harakat qiladi. Jurnalistik faoliyati shundan iborat va afsuski biz barcha media sohasini, ommaviy axborot vositalarini hukumatga bog'lab qo'yganimiz uchun shu vaqtgacha biz xalqimizni ko'zini boylab keldik. Xuddi jurnalistlarni qilayotgan ishi yoki televideniyani qilayotgan ishi qadim zamonda podshohlarni sehrgarlari bo'lgan va har narsani o'zini aslidan boshqacharoq qilib ko'rsatgan, ya'ni sehrgarlarni, ko'z boylog'ichlarni ishi nima? Bir narsani boshqacha qilib ko'rsatadi. Masalan, choyni katta bochka qilib ko'rsatadi yoki buni sharbat qilib ko'rsatadi. Ya'ni o'z aslidan boshqacha qilib ko'rsatish. Va afsuski, jurnalistlarimizning qilgan ishi bugungi kungacha har bir narsani o'z aslidan boshqacha qilib ko'rsatib keldi va xalqimizning ko'zini boylab, sehrlab keldi. Mana endi xalqimizga manfaatli bo'lishimiz vaqti keldi. Shu vaqtgacha biz xalqimizning nonini yedik, suvini ichdik, tuzini yaladik. Mana endi ularni xizmatini qiladigan vaqtimiz keldi. Chunki bir yildan keyin biz bu mansabda qolamizmi, yo'qmi noma'lum. 20 yildan keyin bu yer yuzida yashaymizmi, yo'qmi noma'lum. Shuning uchun keling, xalqimizga foydali bo'laylik. Qudajon, farzandlarimiz ham baxtli yashasin. Va xalqimiz konstitutsiyaning 2-chi moddasi bo'yicha davlatdan va mansabdorlardan hisobot so'rashni o'rgansin. O'rganishi uchun bizning jurnalistlarimiz ularga fikr berishi kerak. Ya'ni jurnalistlarga agarda erkinlik beriladigan bo'lsa, ommaviy axborot vositalariga erkinlik beriladigan bo'lsa, ommaviy axborot vositalari erkinligi, fikr erkinligi va so'z erkinligi bu bir-biriga bog'langan zanjirdir. Agarda bu uchchalasiga erkinlik beriladigan bo'lsa, jamiyatdagi boshqa muammolar ham, davlat tizimidagi boshqa muammolar ham xuddi munchoqni birinchisi uzilganidek, boshqalari birin-ketin to'kilganidek, boshqa muammolar ham birin-ketin hal bo'lishi boshlaydi va birinchidan insonlardan dunyoqarashi o'zgarishi kerak. O'zgarishi uchun bo'lsa, ommaviy axborot vositalari erkin bo'lishi kerak. Va shu sababdan ham Qudajon, keling endi biz jurnalistlarga erkinlik beramiz, cheksiz chegarasiz bemalol o'z faoliyatlarini qilishsin, xohlasin iqtisodiy masalani ko'tarsin, xohlasin siyosiy masalani, xohlasin ijtimoiy, xohlasin diniy masalani bemalol faoliyatini yuritsin. Kelishdikmi? Deb men ko'ndira olaman, chunki men bosh vazirman, chunki Alisher Xo'jayev meni qudam va bu masalani hal qilaman. Birinchi kishini hal qildimmi? Islohotlar bo'yicha birinchi kishini hal qildim. Ikkinchi insonim kim? Uzoq yillik qadrdonim bor, ukajonim. O'zimni qadrdon ukam deb bo'lgan bir inson bor. Va bu insonni men o'zim prezident huzuridagi AOKA, ommaviy axborot vositalari kommunikatsiya agentligini rahbari qilib o'zim vositachi bo'ldim va bu mansabga o'zim olib keldim. Bu ukamga telefon qilaman. Bu inson O'zbekistonda chiqayotgan barcha ommaviy axborotlar, nashrlar, internet nashrlari, blogerlarni ustidan nazoratga ega bo'lgan shaxs. O'zimni yillar davomida qadrdon ukam bo'lgan Asadjon Xo'jayevga qo'ng'iroq qilaman. Aytamanki, Asadjon ukajon, biz qadrdonmiz. Uzoq yillardan beri bir tovoqdan osh yeb keldik. Mana endi
xalqimizni, millatimizni foydasiga, manfaatiga xizmat qiladigan vaqtimiz keldi. Biz to'sqinchilik qilib, insonlarga, jamiyatga, blogerlarga, jurnalistlarga to'sqinchilik qilib, biz yaxshi natijalarga erisha olmaymiz. Agarda hamma joyda muammo bo'ladigan bo'lsa va biz uni bostirishga harakat qilayotgan bo'lsak, bu sassiq bir joyga duch kelsangiz, burningizni yoping. Vayrona bir joyga ko'zingiz tushsa, ko'zingizni yoping deyishimizga o'xshaydi. Va bu narsa xalqimizni, millatimizni, davlatimizni, jamiyatimizni rivojlanishida eng katta to'siq bo'lyapti. Shuning uchun ukajon, sizga talabim shuki, sizni bu mansabga kelishingizga o'zim qanchalik vositachi bo'lgan bo'lsam, agarda meni so'zim yerda qoldiradigan bo'lsangiz, xuddi shu kabi sizni mansabdan ham oldirishga harakat qila olaman va bunga imkonim yetadi. Qadirdon bo'lib qolaylik. Bugundan boshlab turib hech qanday jurnalistlarga, internet nashrlariga, ommaviy axborot vositalari vakillariga, blogerlarga va jamiyatning har qanday shaxsiga, har qanday postga, izohlarga ta'zik bo'lmasin, tahdid bo'lmasin. Agarda kimda kim haqoratga duch keladigan bo'lsa, xoh prezident bo'lsin, xoh men bo'lay yoki birorta hokim bo'lsin, advokatga murojaat qilamiz. Advokatimiz borib turib sudga murojaat qiladi. Sud undan keyin bizani murojaatimizni ko'rib chiqadi. Sud undan keyin ichki ishlar xodimlariga topshiriq beradi. O'sha kimning ustidan shikoyat bo'lgan bo'lsa, o'sha insonni keyin sud orqali biz hal qilamiz. Ya'ni davlat tizimi orqali biz bu masalani hal qilamiz. Davlat degani, ukajon, bu biz emasmiz. Davlat degani bu amaldorlar emas. Va afsuski bugungi kungacha biz kimdir bizni haqorat qiladigan bo'lsa, kimdir bizga tuhmat qiladigan bo'lsa, biz nima qildik? Shu vaqtgacha ichki ishlar xodimlariga topshiriq berdik. Davlat xavfsizlik xizmatlari xodimlariga topshiriq berdik. Ular yugurib borib, oyog'ini yerga tekkizmasdan idorada so'roq qilishdi, to'g'rimi? Biz shu vaqtgacha u xodimlarni qonunni buzishiga yo'l qo'ydik. Biz ularga topshiriq bergan holatda bizani topshirig'imiz asosida ular qonunni buzdi. Ular davlatning davlatchilik faoliyatiga zid ish qildi. Agarda bizani dardimiz bo'ladigan bo'lsa, biz davlat orqali hal qilishimiz kerak. Ya'ni o'sha aytganimdek, biz ular bilan kimda-kim bizni haqorat qiladigan bo'lsa, tuhmat qiladigan bo'lsa, biz ular bilan sudlashishimiz kerak. Lekin biz davlat xavfsizlik xizmati orqali, ichki ishlar xodimlari orqali, milliy gvardiya orqali bosimlar qilishga haqqimiz yo'q edi. Va aksincha, agarda kimda-kim bizga tuhmat qilayotgan bo'lsa, agarda u tuhmat o'zini asosini topadigan bo'lsa, biz ham sud oldida javob berishimiz kerak. Kerak bo'lsa, davlat xavfsizlik xizmati bizani ham qo'limizga kishan taqsin. Ichki ishlar xodimlari bizga ham chora ko'rsin, bizni ham tergasin. Ana o'shanda bizani davlatimiz rivojlanadi. Topshirig'im shuki, bugundan boshlab turib hech qanday internet nashr bo'ladimi, ommaviy axborot vositalari bo'ladimi, blogerlar bo'ladimi, hech kimga ta'zik bo'lmaydi, bosim bo'lmaydi va aksincha ularni qo'llab-quvvatlaysiz. Kelishdikmi? Agarda men ertaga ertalab Abdulla Arif bo'lib uyg'onadigan bo'lsam va agarda xalqimizga manfaatli, foydali ishlar qilmoqchi bo'ladigan bo'lsam, O'zbekistonda jiddiy o'zgarish qila olishim uchun 4 ta insonga qo'ng'iroq qilishim yetarli ekan. Birinchisi, Qudamga qo'ng'iroq qilaman, Alisher Xo'jayev, O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi raisi. Ikkinchi qo'ng'iroq qiladigan insonim Asadjon Xo'jayev, o'zimni yillar davomida tug'ishgan insonimdek bo'lib ketgan bir shaxs. Bu inson O'zbekiston ommaviy axborot vositalari, internet nashrlari, blogerlar barchasini ustidan nazorat o'rnatgan agentlikning rahbari hisoblanadi. Va uchinchi qo'ng'iroq qiladigan insonim o'zimni jiyanim. O'zimni jiyanim Jahongir Aripov, O'zbektelekomning texnik direktori hisoblanadi. Va jiyanimga qo'ng'iroq qilib aytamanki, "Va alaykum assalom jiyanim. Yaxshi yuribsanmi? Senga zudlik bilan bir topshirig'im bor. Amerikadan olgan texnikalarimiz bor. Bu texnikalarni xalqimizni puliga olganmiz. O'sha texnikalar orqali biz ko'plab saytlarni blokirovka qilyapmiz, bloklayapmiz va shu bilan birga internet tezligini shular orqali pasaytiryapmiz. Senga topshirig'im shuki, barcha texnikalarni zudlik bilan sotib yubor. Shimoliy Koreyaga sotasanmi, Turkmanistonga sotasanmi, Kubaga sotasanmi, lekin biz hech bo'lmasa Qirg'izistonchalik, Qozog'istonchalik internet bilan xalqimizni ta'minlab berishimiz kerak. Senga topshirig'im shuki, bugundan boshlab turib internet tezligi yuqori darajada bo'lsin. Shu vaqtgacha biz internetni bo'g'ib keldik. Buni sababi xalqimizni global tushunchaga ega bo'lishi emas, lokal tushunchaga ega bo'lishi uchun axborot ta'minotlarini qisqartirishga harakat qilib keldik. Ya'ni tashqaridagi turli xil internetdan ma'lumotlar olmasligini ta'minlashga harakat qilib keldik va bugun tushunib yetdimki, bu jiddiy xatoimiz, bu bizani xalqimizni, millatimizni, davlatimizni rivojlanishiga to'siq bo'ladigan ish. Xalqimizni dunyoqarash qanchalik keng bo'ladigan bo'lsa, shunchalik millatimiz rivojlanadi, shunchalik sanoatimiz, iqtisodimiz rivojlanadi
Ve şunun için hem senden züldik bilen topsırığım şu ki barcha internetini blokirovka qiladigan texnikalarni yo'q qil. Topshiriqni beraman, telefonni qo'yaman. Endi bu yerda ko'zda tutilmagan bir muammo bor. U ham bo'lsa yillar davomida xalqimiz ikkita tarafdan bosim ostida qolgan. Birinchisi yolg'onlar bosimi. Bu ommaviy axborot vositalari. Ikkinchi bosim qo'rquv bosimi. Qo'rquv bosimi ostida yashab keldi xalqimiz. Endi bu davlat xavfsizlik xizmat xodimlarini davlatga xizmat qilish, amaldorlarni himoya qilish emas. Haqiqatan davlatni himoya qilishga harakat qilish, ularni shunga yo'naltirish uchun nima qilish kerak? Shavkat Mirziyoyevga qo'ng'iroq qilishim kerak. Bu 4-chi shaxs. Shavkat Mirziyoyevga qo'ng'iroq qilaman. Assalomu alaykum. Shavkat Miromonovich, yaxshimisiz? Siz doimo islohotlar qilish kerak deysiz. Insonlarni zehni o'zgarish kerak deysiz. Hokimlarni, amaldorlarning dunyoqarashi o'zgarish kerak deysiz. Va bu uchun men bugundan ajoyib ishga qo'l urdim. Ommaviy axborot vositalariga, jurnalistlarga erkinlik berdim. Blogerlarga erkinlik berdim. Va bularni hammasini men hal qildim. Faqat sizdan bir iltimosim bor. Hech qanday ichki ishlar xodimlari, yo bo'lmasam davlat xavfsizlik xizmati xodimlari ularga bosim qilmasligi, tergamasligi, qo'ng'iroq qilmasligi uchun sizdan iltimosim, davlat xavfsizlik xizmatining raisiga qo'ng'iroq qiling. Aytingki, bugundan boshlab turib barcha tashkilotlar o'zini vazifasini bajarsin. Oshkoralik siyosati yo'lida, islohotlar yo'lida hech qanday xodim turmasin, chunki jurnalistlarni bo'g'ish bilan, blogerlarni bo'g'ish bilan jamiyatdagi muammolarni hal qilib bo'lmaydi. Jamiyatdagi muammolarni yechib bo'lmaydi. Bu yechim emas. Borgan sari muammolar yig'ilgan sari, yig'ilgan sari jamiyat qaynaydigan qozonga o'xshaydi va afsuski bu qozon ustini qopqoq bilan yopishga harakat qilish bu baribir toshib ketadi va toshganida lekin yomon toshib ketadi. Shu sababdan ham o'zgarish qilinadigan bo'lsa ommaviy axborot vositalari orqali bo'ladi va iltimos qilamanki, davlat xavfsizlik xizmati xodimlari, ichki ishlar vazirligi xodimlari, milliy gvardiya xodimlari hech qanday jurnalistlarga, blogerlarga xalaqit bermasin. Shavkat Miromonovich, iltimos, bu masalani o'z nazoratingizga oling va hattoki bu masalani nazoratga olishni qudangiz bo'lgan Botir Tursunov, Davlat xavfsizlik xizmati raisi o'rinbosari shu kishiga topshiring. Agarda men ertaga ertalab Abdulla Aripov bo'lib uyg'onadigan bo'lsam va 4 kishiga qo'ng'iroq qilishim orqali O'zbekistonda o'zgarishlar qila oladigan bo'lsam, nima sababdan bugungacha o'zgarish bo'lmayapti?